1944 yıl kuz. Ortingizdan yetib olaman. Men düşman emasman. Eshityapsanmi? Düşman emasman. Bu yoqqa chiq. Qani, o'zimga kel. Ehtiyot bo'l. Kerak. Keldingizmi? Kelishingizni bilardim. Siz keldingiz. Keldingiz. Singlim. Mustay Karimning uyimizning quvonchi qissasi asosida. Zo'rg'a yetib keldim. Endi buni maydalaymiz. Keyin uyga ketamiz. Bu otin kamlik qiladi. Hech qisi yo'q. Hozircha shu ham yetadi. Hozir kelaman, oyi. Qayoqqa ketyapsan, Yamil? Yamil? Yamil! Bu erkek zoti. Jasorat ko'rsatishga buncha o'ch bo'lmasa. Avvaliga dadang. Endi esa sen. Oyi, dadam juda ko'p jasorat ko'rsatganmi? Ha, o'g'lim. Juda ko'p. Temurbekdek ko'pmi? Kim u Temurbek? Ajdarni yengib barcha qizlarni qutqargan botir o'g'lon bor-ku, o'sha. Bu mayti bergan. Undan ham ko'proq, o'g'lim. Demak, dadam qahramon ekan. Albatta, o'g'lim. Dadang haqiqiy qahramon. Salom Gulxulu. Salom. Gulxulu opa, dadamdan xat olib kelmadingizmi? Yo'q, Yemil. Agar dadamdan xat kelsa, eng birinchi biznikiga keling. Xo'pmi? Oyi, Gulxulu opa nega buncha xafa? Charchagan o'g'lim. Ertalabdan kechgacha tik oyoqda yurib xat tashiydi. Yamil. Yamil, tur oğlum. Tur. Tur, tur, tur. Qana tur. Tura qolasanmi? Yamil. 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 Uyg'onsang-chi oğlum, tur. Voy. Uyg'ona qol bolam. Bo'ying keldi. Qani bo'm. Tezda yuz-qo'lingni yuvib ol. Hozir kiyimlaringni olib kelaman.
Kun bike. Nondan ko'proq solib ol. Shunchasini nima qilaman? Safarda bir o'zingga oson bo'lmaydi, shuni unutma. Bujon, biznikida uzoq qolasizmi? Bir muddat turaman, bolam. Bog'irsoq pishirib berasizmi? Bog'irsoq ham pishirib beraman, quymoq ham. Mansur boboyning asali qolgan bo'lsa, chakchak ham qilib beraman, bolam. Bularni menga ber, o'zim. Yaxshisi yo'lga hozirlan, vaqt oz qoldi. Nega vaqt oz qoldi deyapsiz? Yamil, men ketishim kerak. Juda muhim ishlarim bor. Qayerga? Olis bir shaharga. Bu vini aytganlarni qilib o'tir, xo'pmi? Unga yordamlash. Oyi, meni yig'laydi deb o'ylayapsizmi? Men qiz bola emasman, sal narsaga yig'layveradigan. Allaqachon katta bo'lganman. Xavotir olmang. Uyga ham o'zim qarab turaman. Buvimga ham. Vaqt bo'ldi. Hech narsani unutmadingmi? Issiq kiyim, oziq-ovqat oldim. Menimcha hech narsani unutganim yo'q. Pulni ishonchli joyga berkitdingmi? Ha. Qizim, ehtiyot bo'l. Orqa oldinga qarab yur. Yo'l azobi go'r azobi dedilar. Sog' omonlikda ko'rishguncha. Buvi, go'r azobi nima degani? Hey bolajonim, go'r azobi nimaligini hech qachon bilmagin ham, ko'rmagin ham. Yamil, qo'zichoqlarni uyga olib kirishga yordamlash. Qorada sovuq qotib qolishadimi deb qo'rqayapman. Tunda juda qattiq sovuq bo'ladi. Hozir olib kelaman buvijon, oqini ham, qorasini ham. Buva, nechta qo'lqop to'qigansiz? Bolam, ularni sanab nima qilaman? Armiyamizdagi askarlar juda ko'p bo'lsa. Oyim tezda qaytar ekan. Qarang buva, bitta chop yetmay qoldi. Qani edi shunday bo'lsa bolajonim. Voy, nima qilib qo'yding? Bitta qo'zichoq, ikkita qo'zichoq, oq va qora. Qo'zichoqlaringga mazzada. Seni ham singling bo'lganida uni yaxshi ko'rarmiding? Juda yaxshi ko'rgan bo'lardim. Singlimni dunyodagi hamma narsadan ortiqroq ko'rardim. Buva, men ko'chaga ketdim. Bor, o'ynab kela qol. Lekin uzoqqa ketib qolma. Uyimizni oldida bo'laman. Olib keldim. Ketdik. Qandku. Ikki martagina yala. Men siz bu yoqqa chiqishni xayolingga ham keltirma. Meni kim deb o'ylayapsan? Qari günümçe hem kant yemezden yaşay olaman. Kana, dostum Haydarov. Toxtatchi.
Rais og'a aytganidek, eng asosiysi hisob-kitob va nazorat. Demak, qotgan non 15 dona. Uyda kimdir bormi? Hatta shu uch keldi. Dadam xat jo'natibdi. Berket. Men bu yoqdaman, tushyapman. Salom Gulxilo opa, dadamdan xat keldimi? Salom. Ma, ushla. Buni dadam jo'natdi, shundaymi? Yamil. Kim keldi? Gulxilo opa. Mana. Kimdan ekan? Bilmadim bu jon. Ana xolos. Endi buni qanday o'qiymiz? Gulxilo opa! Bu yerda nima deb yozilgan? Mansur boboyni oldiga boramiz. U o'qishni biladigan odam. Mana buni o'qib bering. Yuragim xapriqib ketyapti. O'tinaman, o'qiy qoling endi. Arabcha yozuv bo'lganida o'qiy olardim. Bunisi ruscha ekan. Axir o'qishni bilaman degandingiz-ku. Bilaman, lekin faqat arabchani. Men ruscha harflarni taniyman. Kampirimdan aylanay barakalla. Kimdir menga harflarni aytib tursa, ulardan so'z yasayman. Kim aytib tura oladi? Yamil, o'g'lim, sen barmog'imni harf bo'ylab yuritgin. To'g'ri. Qani Yamil, borchi. P. R. I. Y. D. U. Periyedu. Periyedu. Bu nima degani? Men nima qilishni bilaman. Xatni maktabga olib boraman. U yerda hamma o'qishni biladi. Ay, mishqi, to'xta. Buyoqqa kel. Nima? Bizning ko'chadan ruxsatsiz yurish mumkin emasligini unutdingmi? Bechorani dami ichiga tushib ketdi. Tilingni yutib olganmisan, nega bizni ko'chadan yuribsan? Maktabga ketyapman. Maktabga? Buni qaranglar, u maktabga borar ekan. Yoshing nechida, mishqi? 6. 6 yarim. Maktabga 6 yoshdan olmaydi. 6 yarim yoshdan ham. Qani endi gapir, bu yerda nima qilyapsan? Men maktabga borishim kerak. Hozir senga maktab qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Birinchi dars. Qani yigitlar, uni ko'tarishga yordam beringlarchi? Ko'tardik. Ana. Ishla. Ushla, ushla, ko'tar. Zor. Bunisi ikkinchi dars. Uchinchi darsni o'rganmoqchi bo'lsang, yana kelarsan. Ketdik bolalar.
Yok. İşanmayman. O tirik. O tirik. Bo'lishi mumkin emas. U tirik. Yur, jonivor. Yaxshi. To'xta. Qo'y, jangchi. Dala qo'riqchisi yetishmayotgandi o'zi. Ammo hali bahor kelmadi-ku. Buni kim qildi? Hech kim. O'zim chiqdim. Ha, o'zing, o'zing. Shunaqa turaverasanmi yoki tushirib qo'yaymi? Agar tushirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Bo'pti. Hozir. Yoqub og'a, o'qishni bilasizmi? Albatta. Ruschani hammi? Albatta. Ruschani ham bilaman. Mana shuni o'qib bering iltimos. Bu oyimdan bo'lsa kerak. Oyim uzoq shaharga ketgan. Ketganiga ancha bo'ldi. Demak, sen Karimni o'g'li Yamilsan. 16-da boraman. Bekatga ot arava olib boringlar. Oying 16-da qaytaman debdi. Bekatga ot olib borishni aytibdi. Oyim qaytar ekanmi? Ha. 16-chi qaysi kun bo'ladi? Ertaga-da albatta. Rahmat Yoqub og'a. Katta rahmat. Ot qidirib ovora bo'lib o'tirmanglar. Oyingni kutib olgan o'zim chiqaman. Yamil. Astag'firulloh. Ey xudo. Shu derazani ovoziga sira ko'nika olmadim-da. Nega uxlamay o'tiribsan? Oyim kelib qolishi mumkin. Ey bolaginama. Ha poyezd kelsa gudok chaladi-ku. Yota qol bolam. Damingni ol. Bo'jon, Temurbek haqidagi ertakni aytib bering. Qadim zamonda Temurbek ismli bahodir bo'lgan ekan. Bir kuni uning vataniga tanasi ilonnikiga o'xshagan 12 boshli ajdar hujum qilibdi. Ajdar o'zi bilan ulkan qo'shinini ham boshlab kelibdi. Temurbek boshqa o'g'lonlar bilan birga o'z ona vatanini himoya qilishga otlanibdi. Temurbekning Gulnur ismli yuzlari oydek, ko'zlari yulduzdek bir singlisi bor ekan. Bir kuni Gulnur dugonalar bilan ko'l bo'yiga kelganida birdan bo'ron boshlanib qolibdi. Qizlar qamishlarni orasiga yashirinishibdi. Bo'ron tinchigandan keyin qizlar qarashsa, ularni orasida Gulnur yo'q ekan. Shunda ularning hammalari kelishdi. Qoyil. Yetigim qayerda ekan, a? Ana oyim keldi. Oyim uyga qaytdi. Meni oyjonim. Oyi, oyjon. Yamil, bola jonim. Toshog'im o'zimda. O'g'lim,
Nega tashqariga oyoqyalang chiqasan? Qara Yamil, senga singil olib keldim. Menga? Singil? Rostdanmi? Ha, rost. Oksana, bu Yamil. Senga aytgandim-ku. Esingdami? O'g'lim, bu Oksana. Endi seni singling bo'ladi. Meni singlim Oksana. Chiroyli ism ekan. Hech kimda bunday ism yo'q. Shoshma o'g'lim, shoshma. Oksana uyalyapti. U biroz ko'nikishi kerak. Shoshma bolam. Oksana ke. Qani, mana bu yoqqa o'tir. O'tir. U nima uchun gapirmayapti? Menga bir nima desin, aka deb aytsin. Yamil. Oksana yashagan joyda boshqirt tilini bilishmaydi bolam. U hali tilimizni o'rganib oladi. Meni singlim shunday qiz ekan-da. Oksana. Qizim qo'rqma, qo'rqma. Yana yesammi? Ol, ye. Uni qorniga yana qancha ovqat sig'ar ekan? O'zingnikini ham unga berdingmi? Hechqisi yo'q, oyijon. Uni qorni to'ysa bo'ldi. Bechora qiz juda och qolibdi. Aytishlaricha, bolalar uyda yashash oson emas ekan. O'g'irlikka kelgan kim u? Agar 6 yashar go'dak mehmonga kelsa, 60 yashar qariga uni ko'rgani kelish kerak. Bizga bobolarimiz shunday o'rgatishgan. Salom singlim. Mansur og'a. Bir o'zingiz og'ir narsani ko'tarib nima qilib yuribsiz? Bir o'zim emasman-ku, kampirim bor mana. Bu kim? Kelamizga bu ish shot emas. Bu Oksana, meni singlim. Sochlari ipakdek mayin ekan. Va quyoshdek yorqin rangda. Ma go'zal qizim. Saodatli bo'l, baxtli bo'l. Singlim, buni qayerga qo'yamiz? Yamilni karavatini yoniga. Endi xoh bo'ldik. Men senga aytgandim, buni birovga berishdan oldin tekshirib ko'rish kerak edi. Hech narsa bo'lgani yo'q, hozir tuzatamiz. Yamil, o'g'lim, biznikiga borib asboblar qutisini olib kel, bolam. Xo'p bo'ladi, Mansur bobo, hozir olib kelaman. Rahmat, bolam, rahmat. Bunga burama mix kerak. Buni yelim bilan yopishtirib qo'yish kerak. Yelimni qayerdan topamiz? Senda yelim bormi? Hech bo'lmasa burama mix topilar. Aqlli. Qanday xoq yigitlar, bir ishni ham qoyillat olmadinglar. Alloh taolo quyoshni osmonga nima bilan mahkamlab qo'ygan? Nima bilan ekan? Oltin mix bilan. Biz esa oddiy odamlarmiz. Shunday ekan bizga oddiy mix ham bo'laveradi. Yamil o'g'lim, menga mix olib ber. Mayli, o'zim. Yamil, borib o'tin olib kel.
O'rtoq Haydarova, kolxoz idorasi sizga qo'shimcha yordam sifatida 1 pud un berishga qaror qildi. 1 pud un. Rahmat sizga Yaqub og'a. Katta rahmat. Rahmat. Mana shu o'g'limiz odamlarga g'amxo'rlik qilayotgan hukumatimizga rahmat. Olib o'tiringlar, olinglar, olinglar. Qani olinglar. Olib o'tiringlar. Marat! Marat! Oyim menga singil olib keldi. Rostdanmi? U kichkinami? Men qatori. Qanaqasiga? Yo'lda kelguncha bo'yi o'sib ketibdimi? Yo'q, olis bir shaharda yashagan. Uni ko'rishni istaysanmi? Ilojim yo'q. Oyim kalava yigiryapti. Men ushlab turishim kerak. Marat, darrov qayerga yo'qolib qolding? Qani tez uyga kir. Bo'pti, xayr, keyinroq borarman. Qo'rqma, bu men. Qara, men Yamilman. Sen esa Oksana. Ayt. Men Oksana. Qani? Ayt. Men, sen, uy. Bu bizning uyimiz. Uy. Stol. Biron nima desang-chi, Oksana? Til. Bu til. Tilingni ko'rsat. Seni tiling bormi? Seni nima qilsam ekan, singlim? Balki ovqatlantirish kerakdir. Ham-ham beraymi? Ovqat yesammi? Albatta yeyman. Marat, mana meni singlim Oksana. Salom Oksana, men Maratman, Yamilni do'sti. U nega gapirmayapti? U hali tilimizni bilmaydi. Men unga o'rgatyapman. Tushunarli. Yuringlar ko'chaga chiqamiz. Hamma bolalar o'sha yerda. Oksana qizlar bilan tanishadi. Ularning qo'g'irchog'i bor. Qo'g'irchoq nimaligini bilasanmi? Qo'g'irchoq. Bunaqa baqirma, qo'rqitib yuborasan uni. Kechirasan, shunda tushunar deb o'ylagandim. Xo'sh, ko'chaga chiqamizmi? Yo'q, hozircha uyda o'tiramiz. Oksana hali ko'nikishi kerak. Unda qolaver, men ketdim. Mana Oksana, ol.
Bularning hammasi senga. Ushla. Oyna. O'yinda seniki. Oyna. İstasang senga pichoqchamni sovg'a qilaman. Xohlaysanmi? Qora o'qanaqa o'tkir. Nega u yerga kirib olding, Oksana? Nemtsi, dam nemtsi. Nemtsi? Nima ekan u? Ha, nemis dedingmi? Bu yerda nemislar nima qiladi, singlim? Birontasi qadam bosib ko'rsin, o'zim ularni burdalab tashlayman mana bunday qilib. Chiq endi, qo'rqma. Qo'rqmasang-chi. Yaxshi o'tiribsizlarmi, polaponlarim? Yamil, Oksana qayerda bo'lam? O'g'lim. Urushib qolmadingizmi, mabodo? Yo'q, oyijon, urushganimiz yo'q. U karavotning tagiga kirib oldi. Deraza qarsillab yopilganda, nimagadir qo'rqib ketdi. Ey xudo. Oksana. Oksana. Qizalog'im. Qo'rqib ketdingmi? Kel o'zimga. Qarsillagan har bir tovush unga o'q ovozini eslatadi. Axirda deng uni pechkaning ichidan topib olgan-ku. Dadam nega xat yozmayapti? Oldinlari tez-tez yozardi. Qish boshlanganidan beri bironta ham xat kelmadi. O'g'lim. Frontda har doim ham xat yozish imkoni bo'lavermaydi. Ehtimol pochtadagilar ulgurmayotgandir. Gulxilo opaning 4 xatni birdaniga olib kelgani esingdami? Mayli, unda bir to'la 4 xat olib kela qolsin. Yo'q, yaxshisi 5 ta. Endi esa ketdik. Hozir birgalikda ovqatlanib olamiz. Xo'pmi? O'tirib turinglar. Salom, Marat. Meni umuman unutib qo'yding deb o'ylagandim. Vaqtim bo'lmadi. Qara, dadamning sandig'idan nima topdim? Voy, zo'r-ku. Bular haqiqiymi? Zo'r ekan. Bo'lmasam-chi? Nima deb o'ylading? Bunday qilaverma, Oksana ko'rib qolishi mumkin. U uyda o'tiribdi. Tashqariga o'lsa ham chiqmaydi. Baribirga ham buni tezroq maxfiy joyimizga yashiramiz. Oksana, qo'lingdagini menga ber. Ber dedim. U qandni topib olibdi. Qani bu yoqqa kelchi. Qo'rqma, Oksana, kela qol. Qani kela qol. To'xta, qochma. Xaltani yashirib qo'ydingmi? Yashirdim, yashirdim. Singling juda epchil ekan. Endi nima qilamiz, ayt. Hammasini barbod qilgan singling-ku, yana ayt deysan. Nima endi men aybdor bo'ldimmi? Qayamil, Marat, poyezd keldi. Unda asirga tushgan fashistlar bor ekan, ketdik. Yugurdik. Oksana-chi? Oksana bilan o'tiraver unda.
Oksana, bol tez, kettik, bola kal. Poyezda nemis asirlarini olib kelishdi. Yo'q. Oksana, singil jonim, uyda o'tiraversak zerikib ketamiz-ku. Jon singlim, iltimos boraylik. Haqiqiy nemislar, asirlar, tushunyapsanmi? Yura qol endi. Unday bo'lsa, uyda o'tiraver. Men ketdim. Tushundingmi? Ketdim. Yamil ketdi. Oksana qoldi. Yolg'iz o'zi. Yamil ketdi. Shunday qilsak, uy sovib ketmaydi. Tushundingmi? Issiq bo'ladi, issiq. O'ylab ko'rdingmi? Borasanmi? Unda uyda jimgina o'tir. Hech qayoqqa chiqma, tushundingmi? Hech qayoqqa. Nemislar unchalik qo'rqinchli emas ekan. Ular nima qilmoqchi? Ovqatlanishmoqchi. Ovqatini hozir zahar qilamiz. Ketdik. Come, Kinda, Kinda, come here. Kacha, haracho. Tırca işini karaylar bu ablahını. Hazır senge korset koyamen. Hazır koresen, faşist. Nein, ich bin kein faşist, nein. Bolalar, dedelerimiz için kasas olamız. Faşistlerge ölüm. Ölüm. Kutkarinler. Yamil, meni kutkar. Faşistlerge ölüm. Karinler. Bo'ldi qil, to'xta, kerak emas. Bo'ldi qil senchi, kerak emas. Bas. Bas qil. Karinler, kim bor? Bo'ldi, to'xta. Bas qilinglar. Aks holda otib tashlayman. Otaman. Mansur, eshitdingmi? Ha. Kunbikalarning hovlisida nimadir sindi. Nimadir yonyapti shekilli. Kunbika ishda, bolalar uyda yolg'iz qolgan. Bolalar. Uni boshini mo'ljallaganimni ko'rdingmi? Qarsillab ketdi o'zi ham. Maqtanishga gap topding endi. Nima? Faşistlarga achinyapsanmi? Yo'q. Lekin ular asirlar-ku.
Endi ular hech kimni o'ldirishmaydi. O'ldirmaydi? Demak, endi ular fashist emas ekan-da. Ehtimol o'sha yaramas meni dadamni o'ldirgandir. Senga farqi yo'q-da, seni dadang tirik. Haj jo'natdi. Singil topib berdi. Marat, to'xta. Yamil, Yamil qani? Bolakay qayerda? Yamil. Yamil. Yamil ketdi. U ketdi. Ketdi? Ey xudo, Oksana, omonmisan? Mansur bobo, Yamil qayerda? Qizim, xavotir olma, Yamil uyda emas ekan, Oksana uni qayoqadir ketdi deyapti. Hech qayering og'rimayaptimi? Qo'rqib ketdingmi? Qanday endi xoh bo'lganini bilsang-da. Qizchaning ustidan eshikni qulflab qo'yishibdi. Peshkadagi o'tin esa yormasdan tutab ketgan, butun uyni tutun qoplab olgan. Sal bo'lmasa Oksanadan ayrilib qolardik. Shunaqa qo'rqib ketdimki, yana ozgina kechiksak sendan ayrilib qolardik, qizim. Xudoga shukr, hammasi yaxshilik bilan tugadi. Xavotir olma, qizim. Oyi, nima bo'ldi? Oyijon, bunday bo'ladi deb o'ylamagandim. Bu yerda turmanglar, biznikiga yuringlar. Oyijon, meni kechiring. Oyi, men... Oyi... Choy ichib olgunimizcha uyning havosi tozalanadi. Yamil... Yamil, qayerdasan? Yamil. Yamil. Qayerda berkinib o'tiribsan? Dadangdan xat keldi, bolam. Birgalashib o'qiymizmi deb o'ylagandim. Men bu yerdaman, oyijon. Qadrli o'g'lim Yamil. Men bu yerda fashistlar bilan jang qilayotgan ekanman. Demak, sen uyni yagona katta erkagisan. Onangni, buvingni va Oksanani himoya qil. Ularga g'amxo'rlik qil. Seni so'zlaring haqiqiy botir o'g'lonniki kabi qat'iy va ishonchli ekanini bilaman. Qizil armiya jangchisi Haydarov Karim. Oyijon, mana shu xatni o'zimga olsam bo'ladimi? Iltimos. Albatta, o'g'lim. Oyijon, meni kechiring. Endi hech qachon, hech qachon Oksanani yolg'iz qoldirmayman. Ishoning. Oksana, qara. Ana ular qizlar. Qizlar, takrorla. Qizlar. Men o'g'il bolaman, sen esa qiz bola. Men o'g'il bolaman, sen esa qiz bola. Yo'q, aksincha. Qiz bola sensan, o'g'il bola menman. Qiz bola sensan, o'g'il bola menman. Aksincha. Marat, Marat! U yoqda zo'r ish bo'lyapti. Nima ish? Fashistlar poyezddan qochib ketibdi. To'xtab tur, Marat. Yana nima? Kel, uni o'zimiz topamiz. Kimni? Fashistni.
Onu qayırdan izləşini biləmən. Eski ormanın ortada bitti qor bor. O şu yerge yaşırıngan. Sen aldama yapman. Biz Oksana bilan ormanga borib faşistini topamız. Keyin bizge medal berişadi. Senge ise hiç nima berişmeydi. Doğru mu Oksana? Onu qanday qo'lga tushiramiz? Qanday bo'lardi? Unga xandi xoq deb baqiramiz, xuddi kinolardagidek. Menda pichoqcha ham bor. Qornim ochdi. Men ham ochqadim. Sabr qil. Bu nemis qayerda ekan? O'zi qayoqqa ketyapmiz? Bo'ldi, hech narsa qila olmaymiz. Bu yerda hech qanaqa nemis yo'q. Nolishni bas qil. U yoqda ham shunday nolib yurmoqchimisan? U boshqa, bunisi boshqa. Unda bor, ketaver. Seni hech kim ushlab turgani yo'q. Endi qayerga? Izlarni topish kerak. Qoralar. Men u yerga kirmayman. Qo'y fashist, taslim bo'l, hendi xoq. Shoshma, qayoqqa? Nihoyat sizlarni topdim. Nima, nemislarni izlamayapsizmi? Nemislarni bugun topib bo'lganmiz. Qani, uyga ketdik. Marat! Yetib ham keldik. Ber kel. Tusha qol. Hozir kimdir nasibasini oladi. To'xta Marat. To'xta dedim. To'xta! Qayerda daydib yuribsan? To'xta! Qabul qilib olinglar. Xudoga shukr, ular topildi. To'xta dedim senga. To'xta! To'xta! Oyi, meni kechiring, boshqa bunaqa qilmayman. Mana senga. Qayerlarda yuribsan, Yamil? Allohga shukr, hammasi omon ekan. Hammasi yaxshi, oyijon. Qishloqning narigi tomoniga borgandik, adashib qoldik. Militsioner og'a bizni topib oldi. Butun qishloqdan seni izladik. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Oksana, ketdik. Katta rahmat sizga. Arzimaydi. Rahmat. Ularni qattiqroq nazorat qiling, xo'pmi? Uyga kiring, choy ichib ketasiz. Yaxshi bo'lardi. Ertalabdan beri hech narsa yeganim yo'q. Хороша, дай хоч подивиться.
Aka! Nemislar onamni o'ldirishdi. Uyimizga o't qo'yishdi. Bobom bilan buvimni ham otib tashlashdi. Sigirimizni ham olib ketishdi. Bir o'zim tirik qoldim. Amakijon, yolg'iz o'zim qoldim. Oye, hayırlı tan Yamil. Hayırlı. Sen bizni tilda gapiryapsan-ku. Men eshitdim va o'rganib oldim. Yana nimadir deychi? Oye, buvi, aka. Buncha chiroyli gapirmasang, yana gapir. Ko'chaga chiqishni istayman. O'ynagani. Qoyil, Oksana gapiryapti, qoyil. Qani takrorla. Qish tugadi, bahor keldi. O'rdak bilan g'oz keldi. O'rdak bilan g'oz keldi. Qish tugadi. Bu mening xazinam. Agar sir saqlashni bilsang, bularning hammasi seniki bo'ladi. U nima sir? Hech qachon hech kimga aytmaslik kerak bo'lgan narsa. G'arbiy sir. Yo'q, sen ont ichishing kerak. Hech kimga aytmayman deb ont ich. Agar aytsam, peshonamdan chaqmoq ursin deysan. Hech kimga aytmayman deb ont ichaman. Agar aytsam chaqmoq ursin peshonamdan. Peshonamdan. Biz Marat bilan frontga ketmoqchimiz. Frontga? Urushga. Marat bilan urushga borishga ont ichdik. U yerga boramizda dadamga yordam beramiz. Fashistlarni urib-urib, keyin uyga birga qaytib kelamiz. Urush yomon. Frontga borish kerak emas. U yerda hamma o'ladi. Menga xazina kerakmas. Urushga borma. Barakalla, kechikmading. Ketdik. Vaqt oz qoldi.
Hali ko'p yuramizmi? Bir haftami yoki undan kamroq? Bilmadim. Ish qilib ovqatimiz yetsin-da. Biroz chida. Frontga borsak, o'sha yerda ovqat berishadi. Axir askarni yaxshi ovqatlantirish kerak. Fransuzlar kelyapti. Moskva degan qal'aga. Biznikilar ularni haydab soldi dalaga. Barakalla askarlar. Qo'rqmas, jasur askarlar. Qoyil! Marat, bu yoqqa kel. Qanday maqsadda harbiy tarkibga qo'shilib qoldingiz? Qayerga ketyapsizlar? Urushga. Urushga ketyapsizlarmi? Urush boshqa tomonda bo'lyapti-ku. Sizlar esa Sibirga kelib qoldingiz, toychoqlarim. Yetimchamsizlar yoki daydimi, ha? Ehtimol ayg'oqchidirsizlar. Familiya va manzilingizni aytasizlarmi? Xo'p, yaxshi. Sizlarni maxsus qabulxonaga jo'nataman. Qayerga yuborishni ular hal qiladi. Qayerga bo'lardi? Bolalar uyiga-da. Bayborin. Bayborin. Mana bu tiranchalarni olib bor. Turmagami? Qanaqa turma? Go'dak-ku bular. Nariga xonaga olib bor. Xo'p bo'ladi. Ketdik. O'rtoq Petrova, siz bilan Yunusov gaplashyapti. Sizlarga yo'qolgan bolalar haqida tumandan shikoyat kelib tushmadimi? Aha. O'zingiz nazorat qilib turing. Nimadir bo'lsa, darrov xabar bering. Biz bolalar uyiga bormaymiz. Uyiga ham qaytmaymiz. Frontga bormoqchimidik, demak frontga boramiz. Qanday qilib? Mana bunday. Marat, yordam ber. Foydasi yo'q. Baribir bizni tutib olishadi. Militsiya ertaga ertalab keladi. Ungacha ancha uzoqqa ketgan bo'lamiz. Marat, kursi olib kel. Maushla. Bo'ldi, qutuldik deb hisoblayver. Deyarli o'tdim. Bu yerdan chiqib bo'lmas ekan. Boshqa joydan qochishimiz kerak. Boshim tiqilib qoldi. Marat! Marat, meni tort! Yanami? Og'rimayaptimi? Bor kuching bilan tortsang-chi. Bo'ldi, yetar. Nimadir qarsilladi. Unda nima qilamiz? Bilmadim. Kel biroz dam olaylik.
Yamil, tirik misin? Bor militsionerni chaqir, boshqa turolmayman. Hoy, militsioner og'a, buyoqqa qarab yuboring. Militsioner og'a! Yamil! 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 Sen sotqinsan. Yamil. Urushni ko'rishni istamagandim. Urush yomon. Meni yana bir oyim bor edi. Faqat u judayam olisda edi. Nihoyatda uzoqda. U ham juda yaxshi edi. Faşistler oyumni öldürdü. Gördüğümü uğruşkan de yaman. Katta bo'lganingizda sizlarni ham bolalaringiz bo'ladi. Ularga g'alaba qozonishimiz uchun olma ko'chati ekanimizni aytib berasizlar. G'alaba olmasi. Nega unda 5 ta ko'chat ekyapmiz? Bittasi seniki, ikkinchisi Aksananiki, uchinchisi esa meniki. 4-inchisi dadam uchun. Unda 5-inchisi kimga? 5-inchisimi? Unisi Yamil. Qarachi, u yerda nima bo'ldi ekan? Bora qol. Urush! Urush tugadi. Urush tugadi. Biz g'alaba qildik. G'alaba! G'olibmiz. Axir aytgandim-ku, yutamiz deb. Gulxilo opa, nima bo'ldi? Urush tugadi. O'g'lim, urush tugadi. Marat o'g'lim. Urush tugadi bolam. Urush tugadi. Oyjon, urush tugadi. Urush tugadi. Urush tugadi. Boshqa hech kim olmaydi. Urush tugadi. Endi hech kimga qoraxat kelmaydi. Volodya, g'alaba bilan tabriklayman. Oh, bolalar. Voy bolajonlar. Qana, keling. Salom. Tabriklayman. Sizga ham muborak bo'lsin. Qani, keling-chi. Tabriklayman. Nega yig'layapsiz? Biz g'alaba qozondik-ku. Bu quvonch ko'z yoshlari, o'g'lim. Quvonganda ham yig'laydimi? Dadam tez orada kelsa kerak-a. Ertaga kelarmikin? Bilaman, urush juda ham uzoqda bo'lyapti. Balki 5 kun ichida kelib qolar-a. Kimbeka, bu yerga kel. Qani bo'la qol. Kela qol, kel. Bo'la qol. Men g'alaba kuni qandaydir boshqacha bo'ladi deb o'ylagandim. Juda o'zgacha, ammo atrofda hech nima o'zgarmadi. Marat, bu yoqqa kel. Boshqa o'q qizishmaydi, bomba tashlashmaydi. Bor, bolalar bilan maktabdan o'tirishga biror nima olib kel, xo'pmi? Qo'rqinchli bo'lmaydi. Qani, g'alaba uchun. G'alaba uchun. Yamil, rais og'a maktabdan bir nima olib kelishimizni buyurdi. Ketdik. Roshan,
Nima seni eshitmadingmi? Urush tugadi. Yur bayram qilamiz. Nimaga xursand bo'lyapsan, mushqi? Fashistlarni yengdik-ku. Shunga xursand bo'lyapman. Bu g'alaba dadamni qaytara oladimi? Maratni dadasini-chi? Seni dadayini-chi? Meni dadam yaqinda uyga qaytadi. Qaytmaydi. Hech qachon qaytmaydi. Dadayni o'ldirishgan. Unda emas. Oyingdan so'rab ko'r. Bor, so'ra. U dugonasi bilan gaplashganida eshitib qolgandim. Karim og'ani ham o'ldirishgan deb aytgandi o'shanda oying. Dadam Aksanani qutqarayotganda nemislar uni o'ldirgan. Oyi, bu yolg'on deb ayting. Rushan aldayapti deb ayting. Axir dadam menga xat yozgandi-ku. U menga ko'p xat jo'natdi. Bu yolg'on deb ayting, oyi. Yamil! Yamil, o'g'lim, to'xta bolam. Yamil! Yamil! Yamil. Yamil bolam. Meni kechir, o'g'lim. Bu xatlarni dadangning nomidan o'zim yozgandim bolam. Senga haqiqatni aytishga kuchim yetmadi bolam. Meni kechir o'g'lim, kechir. Oyi, Aksanani bolalar uyiga qaytarib yuboring. Sen mendan dadam qahramonmi deb so'raganding, esingdami? O'g'lim, haqiqiy qahramonlargina o'zgalarni qutqarib qolish uchun o'z jonidan voz kecha oladi. Seni dadang esa haqiqiy qahramon. Endi uni singlim demayman. Faqat Aksana deb chaqiraman. Nimadir bo'ldimi qizim? Yamil dadasi haqidagi haqiqatni bilib oldi. Ey Alloh. Shundan beri kun bo'yi tomda o'tiradi. Faqat tunda uxlashga tushyapti. Bechoraginam. Yamil, bolam. Qayerga yo'qolib qolding? Men bo'lsam mehmonga kelib o'tiribman. Sizlarga bir ertak aytib beraman. Leningrad degan ulkan shaharda bir ayol yashagan ekan. Uning ikki farzandi bor ekan, o'g'il va qiz. Ular xuddi siz kabi aqlli va mehribon ekan. Bolalar 7 yoshga to'lganida onasi ularga popuklik qizil boshmoq sovg'a qilibdi.
Bolalar kuz kelganida ularni kiyib maktabga borishni orzu qilishibdi. Ammo urush boshlanib qolibdi. Dushmanlar shaharga bomba tashlay boshlashibdi. Ko'p odamlar halok bo'libdi va ular olis bir yerga ko'chib ketishga majbur bo'lishibdi. Yurib-yurib bir kampirning uyida to'xtashga qaror qilishibdi. Axir uyingizda yashagan Gayla opa, Sashka va Ola haqida gapiryapsiz-ku. Men ularni taniyman. Qanaqasiga bu ertak bo'lsin. Shoshma, Yamil. Demak, Qizil armiya dushmanlarni quvib solib, Leningrad shahrini ozod etibdi. O'sha ona bolalari bilan uyga qaytib kelsa, ularni uyi yo'qmish. U yerga bomba tushgan ekan. Afsus. Ha, shunday. Ular xarobalar orasidan o'z uylarini izlay boshlashibdi va u yerdan boshmoqlarni topib olishibdi. Ana shunaqa. Demak, ular maktabga boshmoqlarni kiyib borishibdi-da. Yo'q, o'g'lim. Bolalar ulg'aygan, boshmoqlar esa kichik bo'lib qolgan ekan. Endi kim bu boshmoqlarni kiyib maktabga boradi? Yamil bilan Oksana. Bularni kiyib doim xursand bo'lib yuringlar, bolajonlarim. Voy, buni qaranglar. Ularning yangi boshmoqlari bor ekan. Ha, yangi. Boshmoqlaringizga zarracha ham havas qilayotganim yo'q. Menga etik ko'proq yoqadi. Yigitlarning haqiqiy oyoq kiyimi mana shunaqa bo'ladi. Bolalar, yuringlar. Aydana solni daryoda suzdirmoqchi. Hozir boraman. Menimcha sizlar bormaysiz. Nega endi? Boshmoqlaringizni kir qilib qo'yishdan qo'rqasiz-ku? Qo'rqitishga bahona topding endi. Salom! Pastki ko'chalik bolalar. Salom! Yuqori ko'chalik bolalar. Bunday kemani kapitansiz suzdirib bo'lmaydi. Oksana, u boshmog'ingni ortib yubordi. Yugur, yugur, yeta olarmikinsan? Axir u suzishni bilmaydi-ku.
Malaycım, işte. Tut. Ver. Menge mat. Verinler. Ver bir dakika. Mana, işte. Ver. Mana. Ver dedim. Ver. Menge mat. Ver. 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 Tut. İltimas verinler. Menge mat. Ver dedim. Ver. Yok ver. Mana bu samolyotchani tupurchilashini qaranglar. Qayerga uchib ketyapsan? Unga tegmanglar. Tegmanglar. Endi tamomsan, tirinchi. Mana senga. Voy! Qulog'im! Qulog'im! Qulog'imni tishlab oldi. Qulog'im! Eh! Qulog'im! Og'riyaptimi? Bolalar, uni ta'zirini berib qo'yish kerak. Yo'qol ko'pat, yaqinlashma. Kichik voy, sen qayoqdan kelib qolding, kichik voy? Ey, bolalar! Kimdir ruscha gapira oladimi? Shu qishloqda Haydarova degan ayol yashaydimi? Dada. Dadajon. Oksana. Dada. Dadajon. Oksana. Oksana, qizaloqim, nihoyat seni topdim. Buni qaraya. Katta bo'lib qopsan-ku. Seni qanchalar sog'ingandim. Qaniydi, oying ham tirik bo'lganida. Qizaloqim, qizaloqim o'zimning. Qaranglar, men qizimni topdim. Uyimga qaytib bordim. Qarasam, kulbamiz vayron bo'lgan ekan. Nima qilishni bilmay qotib qoldim. Na qo'limni, na oyog'imni qimirlata olardim. Petro o'z qishlog'iga qaytib borganida uyini vayron bo'lib yotgan holda ko'rgan ekan. Uyga kirdim. Peshkada nimadir tutab yotardi. Hamma yoqni tutun qoplab olgandi. Hech narsani ilg'ab bo'lmasdi. Qizim. Keyin devordagi yozuvga ko'zim tushdi. U yerda nima yozilganini anglaganimdan keyin shunaqangi xursand bo'lib ketdimki. Bu Karim, meni erim. Ha, buni Karim yozib ketgan. U yerda nima yozilganini unutib qo'ymaslik uchun mana bunga yozib qo'yganman. Sizning qizingiz tirik. Boshqirdiston Respublikasi, Sayranov qishlog'i, Haydarova Kunbika. Rahmat sizlarga, mehribon odamlar. Qizimni qabul qilganingiz, uni kiyintirganingiz, qornini to'ydirganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Ha, Kunbika, sizdan, turmush o'rtog'ingizdan bir umr qarzdorman. Sizlarni hech qachon unutmayman. Bu qilgan yaxshiligingiz haqida qizimga, nevara, evaralarimga aytib beraman. Sizlardan minnatdorman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Yamil.
bo'lishini dadam, senga ham dada bo'lishini istar edim. Axir biz sen bilan aka singilimizga to'g'rimi? Yamil. Mana, buni ol. Uni ochishing bilan meni eslaysan. Sen ham meni eslab yur. Men ketishni xohlamayman. Xohlamayman. Yig'lama. Petro og'a uyingizni boshqatdan qurib bo'lganidan keyin menga telegramma jo'nat. Shunda oyim va buvim bilan poyezga o'tirib, sizlarnikiga mehmonga boramiz. Men oyimni ko'ryapman. Qayerda? Ana u. Oyi! Oyjon! Oyi! Narsalarni joylashtirdim. Ketsak bo'ladi. Yo'l oldidan o'tirib olaylik. Yo'l oldidan o'tirib olaylik, deyapti. Vaqt bo'ldi. Hammangizga rahmat. Rahmat. Omon bo'linglar. Xayr. Xayr qizim, bizni unutma. Unutma qizim. Oksana, bizni unutma. Biznikiga mehmonga bor. Albatta boraman. Ko'rishguncha. Xayr. Oq yo'l. Yaxshi qolinglar. Oksana, xayr. Xayr, Oksana. Oksana! Omon bo'linglar.
Oksana, bunu al. Ormandan özüm terip geldim. Rahmat. Hayır Oksana. Aman bol. Boşmaklar için hafa emas mısın? Yok. Hafa emas mısın? Dada canım, mene dadam, bu tirik. Dada canım tirik, siz qaytdingiz. Tirik ekan sanda. Buni tarix o'zi. Petro, Oksananing dadasiman. Qizimni qutqarganing uchun rahmat. Kundek aka bilasizmi? Eringiz haqiqiy qahramon. Ey Yamil, omon bo'l, bolakay. Oksana, men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, qizim. Yamil, Oksana. Kech kelyapmiz. 10 daqiqadan keyin poyezd ketib qoladi. Ketishimiz kerak. Yig'lama singlim. Yana ko'rishamiz. Umr bo'yi bir-birimiznikiga mehmonga borib turamiz. Uyga borgandan keyin sizlarga xat yozaman. Xayr, Petro. Xayr. Do'stlarim, sizlarni hech qachon unutmayman. Xayr, qadrdonlar, ko'rishguncha. Mana qushcham ham uchib ketdi. Uyumuzning quvonchi olislarga ketdi. Qanaqasiga uchib ketadi? Axir endi u bir umr bizning qalbimizda bo'ladi.